Olasiz, qarichlab o'lchang. Olasiz, qadamlab o'lchang. Metrda o'lchamasangiz bo'ldi. Botir aka usta hozir yog'ochlarni oldilar, tunikalarni oldilar. Botir aka, xo'p, mana shuni размер ini to'g'ri taxmin qilib bersangiz, mana shu 100 dollar sizniki, aka. Ha. Olasiz, qarichlab o'lchang. Olasiz, qadamlab o'lchang. Metrda o'lchamasangiz bo'ldi. Ha, 4 metrli yog'ochni ichidagi yog'och. A few moments later. Qarichlab o'lchab ko'ravering. O'lchang, gap yo'q. Qani? Qani, qarichlar to'shni topamikinlar, qani? Totem taxta bozori, kelaverasizlar. 8 bo'lsa kerak. Cho'ta topib oladilar, nechi? 4 8. 4 metru 8 santimetr. 3 metrni uchini. Uchini. Ha. 4 metru 8 santimetr. Qarichlab aytdilar, qani? Va! Yo'q, ey, bu vaqt shuni. 4 metru 21 santimetr. Ozgina adashdingiz. 100 dollar sizniki bo'lardi, ey Botir aka. Botir aka, nima deysiz? Ko'rgan muxlislarga nima deysiz, aka? Boshqa safar endi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bitta layk bosib, yurakchani qizartirib qo'ying. Ha, boringizga shukur.